Vidolashuv qayg'uning shirin ta'midir. 360 kun avval biz sevimli hayvonot bog'imizdan ayrilib, Madagaskarga kelib qolgan edik. Lekin ketar chog'imizda hammangizni shu yerda yig'ilganingizni ko'rib, ko'plab do'st orttirganimizni tushunib qoldik. Ha, Hu hu hu, hammasi bu eshitganlarim ichida iliq so'zlarning eng voy. Oh, menimcha Mittivoy dengiz suvidan ko'proq tatib yuborgan. Bu yerda undan boshqa hech kim yo'q-ku. Bilmayapman, odatda Julian bunday bazmlarni qoldirmas edi. Balki birovlarning vidolashuvi judayam qiyindir. Ha mayli, unga открытка jo'natib yuboramiz. Shamol jadval bo'yicha esmoqda. Qani olg'a. Diqqat, Nyu-Yorkka uchib ketayotgan reysimizga marhamat. Voy xudoyim, biz birga ketyapmiz. Yuk tashlandi. Arqonlar Uzildi. Ovqat Olindi. o'xshadi. Uddaladik. Ko'rinishi unchalik bo'lmasa-da, lekin shaharga ketyapmiz. Silviyaning shirin kartoshkasi. Bu mening yangi yildagi orzuyim. Ohoho, xlor hidi bor basseynimga tezroq yetib olsam edi. Qaniydi? A meni esa doktor Menishi bilan uchrashuvim bor, orziqib kutyapman. Men esa go'zal shahrimda yog'ayotgan qorni tomosha qilmoqchiman. Nyu-York, biz ketyapmiz.